Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh aziz vatandoshlar. Allohning dini barcha yo'llardan ustundir. Butun olamlar ustozi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam odamlarni har qanday davrda ham zulmatdan olib chiqa oladigan yo'lni ummatlarga tashlab ketganlar. Musulmonlar har zamonda ma'naviyat, odob va xulqda dunyoga ibrat bo'lishgan va bundan so'ng bo'lishadi. Islom taraqqiyotning dushmani emas, ammo ul taraqqiyot qachonki yomonlikka, zulmga, adolatsizlikka yuz bursa, unga qarshi ayovsiz kurashadi. Har bir davr o'zining yangiligi bilan odamlarni jalb etgani kabi, bizning tezkor davrimizda ham ko'p yangiliklar kashf etilmoqda. Ayniqsa telekommunikatsiya sohasida bu tezkorlik yaqqol sezilib turibdi. Har qanday yangilikni ham yaxshilikka ham yomonlikka ishlatish mumkin bo'lganidek, oynai jahon, radio, magnitofon, video player, telefon apparati va shunga o'xshash ko'p texnikadan ikki yo'lda foydalanish mumkin. Biz bugun so'nggi ixtirolardan biri, telefon apparatlaridan bir-biriga bemalol turli audio yozuvlarni ko'chirib berish imkoniyatining nechog'li xavfli ekani haqida gapirmoqchimiz. Albatta, yaxshi narsani ko'paytirish, uni odamlarga taqdim etish ajrga sabab bo'ladi. Ko'chirib bergan narsangiz agar jamiyatga, insoniyatga, oilalarga va ta'lim-tarbiyaga foydali bo'lsa, nur ustiga nurdir. Biroq teskarisi bo'lsa-chi, bundan ko'ra alamli xotima bormikan? Alloh subhanahu va taolo o'z kalomida mo'minlarni bir-birlariga nisbatan yaxshilikka voiz bo'lishga chaqiradi. Yomonlikning oldini olishni buyuradi. Musulmonlar bu masalada hamma yo'rnak bo'lishlari shartdir. So'nggi paytlarda odamlarning o'zlari haqidagi tasvirlari, uyatsiz holatda tushgan lavhalari omma orasida keng tarqaladigan odat chiqardi. Mayli, ular o'zlarining orsizliklaridan uyalmaslar, biroq o'zini mu'min atagan har qanday o'zbek bolasi bu lavhalarning tarqalishiga ayovsiz qarshilik ko'rsatmoqdarkor. Bu uning jamiyat oldidagi vazifasi, mas'uliyati. Qiyomat tongida bir-biriga ko'chirib berilgan lavhalarning so'rog'i boshlanganida o'sha savol-javobdan qochib qolishning yagona yo'li shu. Sherigining telefon apparatida o'shanaqa behayo suratlar, lavhalar bo'lsa, so'ramasdan o'chirib tashlashga uning ma'naviy haqqi bor. Boshqalarga tarqalishning oldini olishi lozimu lobuddir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam muborak hadislarida to qiyomatga davrida davom etadigan barcha texnikaga javob bera oladigan ko'rsatmani berib ketganlar. Ya'ni kim bir odam boshqasi bilan zino qilayotganini ko'rgan odamga o'sha holatni berkitib ketishni, g'isht bilan yopib ketishni buyurganlar. Mana shu haqiqiy musulmonning odobi, mana shu mu'min degan da'vogarning ishidir. Mu'minlarga odamlar bilmaydigan ayblari bo'lsa boshqalarga yoymaslik buyurilgani kabi, birovning aybini ham ovoza qilish qat'iyan man qilingan. Bu masalada aytilgan pandogitlar islom olamida shu qadar ko'pki, uni boshqa yo'ldagilarga ham tarqatib chiqsa ortib qoladi. Lekin mana shu qutlug' yo'lda yurganlik da'vosidagilarning bir-birlariga zimdan fahsh lavhalarni ulashishlari, ha endi bir ko'rsak ko'ribmiz-da yoki haqiqatan ham o'shalar ekanmi degan bahonalar bilan behayo narsalarni tomosha qilishlari juda ham ayanchli hodisadir. Bilib qo'ying azizlar, mana shu ishda xoh ko'chirib beruvchi, xoh tomosha qildirib beruvchi, xoh tomosha qiluvchi, xoh targ'ib qiluvchi odam bo'lsin, Allohning huzurida qattiq javob beradi. Agar o'sha suratga chiqib ketganlar o'zlariga nisbatan nimadir qilib qo'yishsa, o'sha ishning javobgarligi tarqatuvchilarning zimmasiga yuklatiladi. Odamlar bir bo'lib uni qatl etgan bo'lishadi. Ma'naviy jinoyat islomda qattiq qoralanadi. Boshqalar qilyapti-ku, men ham qilsam nima bo'pti degan gap bilan turfa ishlarga qo'l urayotganlar jahannam o'tiniga munosiblar. Alloh bu joylardan hammamizni asrasin. Sahobalar davrida mashhur bir voqeani eslab so'zimizga xotima yasaymiz. Uhud jangida payg'ambar alayhisalomning topshiriqlariga xilof yurib, tog' tepasidan urush maydoniga tushib ketgan 40 ta sahobining nomi islom kitoblarida yo'q ekan. Chunki sahobalar o'sha davrda birovning aybini bir-birlariga ta'bir joiz bo'lsa ham aytamiz, bulut orqali uzatib yuradigan odamlardan bo'lishmagan. Ular o'zlarining kamchiliklaridan, ayblaridan, gunohlaridan yig'lashgan. Birovning aybini topgandan ko'ra o'zini isloh qilishni buyuk qoida deb hisoblashgan. Mana shuning uchun ham u davrdan faqat sog'lom voqealar rivoyat qilindi. Mana shuning uchun ham ularning hayoti insoniyatga ibrat bo'ldi. Allohga qasamki, agar bugungi kundagidek ularda ham telefon go'shaklari bo'lsa va biror bir oilaviy sir asror barchalarining telefonlariga bir paytda ko'chirib berilsa, ularning barchalari bir paytning o'zida
o'sha lavhalarni o'chirib tashlashardi. Ishonasizmi yo'qmi, biroq hatto xayolining bir chetiga ham mana buni kimgadir ko'rsatsammikin degan fikrni keltirmasdi. Ular Allohning ko'rib turganini his qilgan zotlar edi. Alloh bir kuni bu ishlarni shundoq ham ko'rsatishini, bunaqa ishlardan million milliardchasi bashariyat oldida namoyish etilishini anglab yetgan zotlar edi. Keling azizlar, aqlimizni yig'ib olaylik. Video tasvirlar tufayli kimlarnidir hayotini barbod qilib, ularga bulutlarimiz bilan choh qazib bermaylik. Va nihoyat o'ylab ko'raylikki, Alloh subhanahu va taolo o'sha odamlarning o'rniga bizni ham tushirib qo'yishga qodir zot-ku. Agar shundoq bo'lsa, nima bo'ladi degan savolni beraylik endi. Biz birovning aybini ko'rib qolganimizda bizning bundan da jirkanchli ishlarimizni yaratgan zot ko'rib turganini, berkitayotganini o'ylaylik. Mana bu lavha shiddat liroq emasmi deb yig'laylik. Qadirdonimiz Nodirjon Uzoq shunga monand she'r yozgan ekan, o'sha she'rni mutolaa qilgan holda barchani xushyorlikka chorlab qolamiz. Qiyomat kunini o'ylasam goh-goh hasratli holatdan bo'laman ogoh. Tinimsiz qayralar qil ko'prik tig'i, yiqilar olamon oh yig'isi. Birma-bir kelarlar barcha saf tortib, har kim o'z yukini yelkaga ortib, kelarlar qomati bukik qaddi dol, behisob yosh qara erkagu ayol, ko'mak so'ray desa biron hamdam yo'q, qopni qo'yay desa bir lag'zidam yo'q, sohibi koinot bermagay izin, ota ham bola ham o'ylaydi o'zin, kimningdir qopchig'i og'ir ming botmon, zo'r bazor sudraydi qil ko'prik tomon, boshqasi ildamroq odimlar chunki nisbatan yengilroq yelkada yuki, angladim yo'lchilar hasrat ohini, har kim yelkalamish o'z gunohini, va lekin bir kasni ko'rdim buni hol, izohin topolmay qoldim dilsiz lol. So'zimga ishoning yo'q sira lofi, ko'p edi u kasning ustida qopi, har biri ming botmon, har biri to'la, manzilga ertish shart barin bir yo'li, birin ortay desa tushardi biri, yelkasi shilinib chiqmish yag'ri, zo'rg'a qadam bosar hansirab og'ir, chidolmay u tomon so'z qotdim oxir, birodar buni hol, buni chuk jafo, ayt qaysi ay menga bu mudhish jazo, bo'g'riqib borarkan olmay sira tin, yo'lovchi men sari so'z qotdi sekin, va vaylo alamdan qomatim bukik, boshqa odamlarga tegishli bu yuk, yuribman fe'limning jabrini tortib, yelkamga o'zgalar yukini ortib, dunyoda g'iybatga moyil kas edim, odamlar aybini yoyib mast edim, kimdagar ko'rsam sal nuqsonu qusur, chehram yorishardi qilardim huzur, yetti mahallaga doston qilardim, uni yer o'zimni osmon bilardim, bilsam o'ylarim xom xayolim ko'pik, qanday o'tarkanman kutar qil ko'prik. Oh dedim o'zimning holima boqdim, to'zg'igan dilimni xazonday yoqdim, cho'k tushib tangriga qildim tavallo, o'zingdan marhamat kutkim avvalo, xudoyo tilimni g'iybatdan asra, hammollik qilmayin begona kasga, mayliga hech kimsa yukim olmasin, lek birov yuk ham menga qolmasin, lek birov yuk ham menga qolmasin.